Voy, kelin tushmayapti, oyijon, tushmayapti. Cho'g'i kam cho'g'i, ko'tidan bering. Kalidan bering, bering, cho'zing, bo'ling. Voy, kal o'g'lim seni so'rayapti. Bora qol. Bor. Yo'q, oyijon, bularni emas. Ana Benjamin Franklindan so'rayapti. Ha, shunaqa do'ppini kiygizing. Mana buni so'rayapti. Mana. Hoy mulla aka, oyog'ini bosing, oyog'ini. Oyog'ini kim birinchi bossa-chi, oilada o'sha xo'jayin bo'ladi. Eshitmaganmisizlar? Bu to'pi eshitmaganmisizlar? Oyim, men yurishim kerak ekan, mana yangam aytdi. Ha, o'yla hozirdan xotin quli. Voy, bugundan boshlab hamma ishlarimni sizga topshirdim, Ovsinjon. Ay. Voy, kelinjonim, rizqli, nasibali bo'lsin, hayot shirin bo'lsin. Qanday ishlarda briketlar bor ekan. Menda ham bor-ku briket. Svarka bo'lib ketar ekan. Egilib, egilib salom bering. Ha, egilib, egilib salom bering. Ko'p yashang. Bu ketishda ko'p yashamayman u. Yaxshimi? Yaxshi. Hay, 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 hay. Ostonada ko'rishmanglar, ya. Ha, nima bo'ladi? Yomon bo'ladi. Rosa irimchi oila ekan ha. Stop. Siz emas, birinchi kelin kirsin. Oyijon, oyog'ini tagiga un sepmaymizmi? Bunaqa narsalar Hindistonda bo'lmasmidi? Voy, adashdingiz kelin, bu un oyog'ida tagiga emas, yuzga suriladi. Oppoq unda yuzlari yorug' bo'lsin. Bismillah. Qani kelin, bismillah. Bismillah. Men yerga tegmayman. Yerga tegib bo'ldi. Yor uyiga kelin poshsha ibo bilan kelibdi. Kuyov to'ra yuragiga shifo bilan kelibdi. Asta asta qadam bosar. Keling, bular nima qilishyapti? Erim-sirim qilishyapti. Irim-sirimlar tugamadimi? Ha, hammasi endi boshlanadi.